Yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida respublikamiz bo'ylab avtomobil yo'llarida, chorrahalarda, piyodalar o'tish joylarida transport vositalari haydovchilarining harakatini nazoratga olish, qoidabuzarliklarga chek qo'yish bo'yicha maxsus avtomatlashtirilgan onlayn rejimida ishlovchi kameralarni o'rnatish ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Bu jarayonlarga qonunchilik asosida tadbirkorlar ham jalb etilgan bo'lib, hozirga qadar ko'plab hududlarda ular tomonidan bir qancha intellektual kameralar hamda fotoradarlar o'rnatildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 7-dekabrdagi davlat tomonidan tartibga solinadigan sohalarga xususiy sektorni jalb etish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi PQ 4913 sonli qarori hamda Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 22 apreldagi yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasiga xususiy sektorni jalb etishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 232 sonli qarorining ijrosi yuzasidan ayni vaqtlarda Ichki ishlar vazirining o'rinbosari Bekmurod Abdullayev, yo'l harakati xavfsizligi xizmati rahbariyati hamda tadbirkorlar ishtirokida uchrashuv bo'lib o'tmoqda. Jarayonlarni birgalikda kuzatamiz. Prezidentimiz 4913 hamda Vazirlar Mahkamasining 232 sonli qarorining ijrosini hamkorlikda hamda xalq manfaatlarini ko'zlagan holda ta'minlash masalasi kun tartibida turibdi. Uchrashuvda Uztelekom hamda kiberxavfsizlikdan ham vakillar ishtirok etishdi. Maxsus moslamalarni o'rnatish joylari, o'rnatishdagi talablarga rioya qilinishi, hududiy hokimliklar va yo'l harakati xavfsizligi xizmati bilan bog'liq masalalar muhokama etildi. Bundan avval tashkil etilgan uchrashuvlarda tadbirkorlar tomonidan bildirilgan ayrim takliflar va kamchiliklar bo'yicha ko'rilgan choralar haqida ma'lumotlar yetkazildi. Ba'zi hududlarda maxsus moslamalar o'rnatilgan yo'llarning jihozlanishi to'liq amalga oshirilmaganligi va bu holatlar fuqarolar tomonidan o'rinli e'tirozlarga sabab bo'layotganligi ta'kidlanib, aniq rejalar asosida har bir kamchilik yoki muammoning yechimi bo'yicha hamkorlikda ish olib borilishiga kelishilib olindi. Yo'l transport hodisasini kamaytirish inson o'limini, mana bu fuqarolarimizni invalid bo'lib qolishini oldini olish, mana shuni kamaytirish biz asosiy maqsadimiz. Uchrashuv qatnashchilarining barchasida maqsad yagona, yo'llarda tartibni saqlash orqali fuqarolarning erkin va xavfsiz harakatlanishini ta'minlashdir.